Xullas, men yo'qolib qoldim. Uyimdan shomda chiqib ketgandim. Keyin keyin qorong'i tushib qoldida. Keyin xullas yo'qolib qoldimda, rosa qidirdim. O'zimni topolmadim. Keyin uyga keldim oxiri charchab. Uyga kelsam, hali men kelmagan ekanman. Keyin ertasi kuni ertalab turib militsiyaga bordim, участковой ga aytdim. Men yo'qolib qoldim dedim. Rasmimni berdim. Militsiya ham "Ha, bo'pti, qidirib ko'ramiz" dedi. 3 kundan beri topolmayapti. Столба larga rasmimni yopishtirib chiqdim. Ko'p joylarga qidiruv e'lon qildim. Shu qaytanam shu Fanta ichgim keldi. Shu Fanta ichaman deb chiquvdim-da ko'chaga. Agar meni ko'rganlar bo'lsa, menga aytib yuboringlar. Iltimos sizlardan. Пожалуйста.